Boshlang'ich sinfda o'qirdim. Bo'yim biroz cho'zilib qolgan bo'lsa kerak, birinchi sinfda kiygan kiyimlarim to'g'ri kelmay qoldi. Bu ham yetmaganidek, onam shimimning qayergadir yamoq solib bersa, 2 kun o'tmay boshqa joydan sitilib ketaverdi. Qishda katta opamning qizil paltosini kiygandim. Akamning eski oyoq kiyimi bilan sinfni zo'rg'a tugatdim. Xullas, ota-onam yangi kiyim olib beradigan bo'lishdi. Bozorga otlandik. Bozor. Ulug'lar aytganidek, qorni och odam bozorga borsa to'yadi. Yemasa ham to'yadi. Jilla qursa bozor ko'rib yurgan odamning ko'zi to'q bo'ladi. Otam bilan kiyim-kechak sotiladigan tomonni qariyb yarim kun aylandik. Har bir xaridor yonidan uzoqlasharkanmiz, otam ta'assuf bilan bosh chayqardi. Ko'zimga qaramaslikka urinardi. Xullas, menga to'g'ri keladigan kiyim topildi. Qizig'i, otam olib bergan shim va ko'ylak, oyoq kiyim ham ancha katta keldi. Otam 2-3 yil bemalol kiyasan deb qo'ydi. O'zimda yo'q xursand bo'ldim. Erta-indin maktabga borib, sinfdoshlarimga maqtanishni dilimga tugib qo'ydim. Keyin bozordan chiqarganmiz, dimog'imga gup etib taomlarning hidi urildi. Ayniqsa, kabob ko'zimga olovdek ko'rindi. Shashlik olib bering. Otamning nigohini qo'ra tomonga burmoqchi bo'ldim. Qarang ota, menga ham olib bering, och qoldim. Bu so'zni hech bir ota ko'tara olmaydi nazarimda. Juda og'ir gap qilgandim. Otamning bir qo'lida mening yangi kiyimlarim, ikkinchi qo'li esa cho'ntagida edi. Nimalarnidir chamaladi. Beixtiyor tamaddixona tomon burildi. Yur o'g'lim, bir seni shashlikka to'ydiray. Balki kenja farzand bo'lganim uchundir, otam biror marta iltimosimni yerda qoldirmagan. Oshpaz amaki bitta chapati non va 2 dona sixta kabob olib keldi. Likopchada piyoz ham qo'ydi. Men dastlab hech narsaga e'tibor qilmay, oldimga qo'yilgan taomni shoshilgancha yeb boshladim. Bitta sixni tugatgach, biroz nafsim qondi shekilli, otamga yuzlandim. Siz yemaysizmi? Sen yeyaver o'g'lim. Mening qornim to'q. Otam shapati non bilan piyoz chaynab o'tirardi. Kabobni oxirigacha tugatdim. Otam esa achchiq piyozni nonga qo'shib yedilar. Yillar o'tsa-da, bu voqeani negadir esimdan chiqara olmadim. Otam bilan bog'liq o'sha voqeani yuragim ezilib eslayman. Chunki u paytlarda otamning menga har yili yangi kiyim olishga pullari yo'q edi. Bugun bolalarimni istagancha kabobga to'ydira olaman. Xohlagan kiyimlarini kiyishadi. Cho'ntagimda pulim tugaydi degan xavotirim yo'q. Otam ham tirik. Yaqinda o'sha bolalik iztiroblarimni eslab, otamga kabob olib bermoqchi bo'ldim. O'ylamang, bu bilan mening qarzim uziladi degan fikrdan mutlaqo yiroqman. Ammo insonda shunday hislar bo'ladiki, ularga izoh berib bo'lmaydi. Shunchaki yurak buni amr etadi. Zamonaviy restoranda otam ikkimiz o'tirdik. Dasturxonni 3-4 xil kabob bilan to'ldirdim. Eng noyob taomlarga buyurtma berdim. Otam bitta sixini qo'liga oldi-da, ancha vaqt tikilib qoldi. Bir chimdim yegan bo'ldi. O'zimcha o'yladim. Otam ham o'sha voqeani eslayotganmikan? Oling ota. Bolam, bularingni yeyishga tishim yo'q-da. Undan ko'ra achchiqni ko'k choy aytsangchi. Yuragim uzilib ketdi. Otam o'shanda ham achchiqqina piyoz bilan qorin to'yg'azgandi.